Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalim kuzatuvchilari. Bugun biz videomizni jinshin haqida tinglaymiz. Bu jinshin nodachalari, tomirchalari bor mana. Bular 6 yillik jinshin nodachalari. Jinshin nodalari Koreyada tog'larda o'sadi va sog'liq uchun juda ham foydali. Asosan biz bilganimiz immunitetni kuchaytiradi. Immunitet kuchaygandan keyin turli xil kasalliklarni yengib o'tishimiz oson bo'ladi. Va buni O'zbekistonda jinshin deb aytiladi. Bu yerda esa sansan deb aytiladi. Aynan mana shu yashil holatdagisi sansan deb aytiladi. Va buni quritilganlari bor. Quritilganlarini esa insam deb aytiladi. Insam quritilgani va biz bilgan O'zbekistonda sirop shaklida sotiladi. Sirop shaklidagini ham insam deb aytiladi va buni mantiq qozonda parlab, parlab suvni oladi. Shunisini xonsam deb aytilar ekan. Va hozir biz bu jinshinni yeb ko'ramiz va ta'mini birgalikda qanaqaligini aytaman. Endi esa buni hozir men yuvib kelaman, bir donasini birgalikda yeymiz. Mana yuvib keldim. Endi buni yeymiz. Azizlar, buni tomiridan to bargiga qadar iste'mol qilinadi. Men hozir tomiridan yeb ko'raman. Jinshinli qandlar ko'pgina, har xil mahsulotlar bor. Konfetlarini, qandlarini yeb ko'rganman. Juda ham mazali, juda shakarli bo'lmaydi, qanaqadir juda ham mazali ta'mi bor. Hozir esa yeb ko'ramiz. Mazali. Hay okun canaya. Telefonlar çiringler duruyordu. O çıkıyor benden o saat sonra yaptı. Bunu tamı cüdeye mazali iken. Aynen de mana tamı keladi. Jinshinni o'zini tamı var. Bunu yeb ko'rganlar biladi, og'izdan qanaqadir priyatniy, miyatniy hid keladi. Bu esa agarda kimda kim yangi o'zilgan sariq sabzi yeb ko'rgan bo'lsa, buni biladi. Shu tamga juda ham yaqin bo'lgan tam bor, lekin buni tami boshqacha. Lekin tomirini yeb ko'rganda yangi o'zilgan sariq sabzini tami ham yaqinroq. Endi esa bargidan yeb ko'raman. Bargi achchiq ekan. Bargi achchiq bo'lar ekan, nima desam bo'ladi? Nima bor? Achchiq tamga ega. Og'izda oldi qismida emas, orqa qismida yutinadigan joyda juda ham achchiq ta'mi qolar ekan. Va poyasini yeb ko'raman. Poyasi xushbo'y. Yana bir boshqacha ta'mi bor. Tomiridagi ta'm emas. Qanaqadir juda ham boshqacha poyasi xushbo'y ekan. Ajoyib. Tomir ham, tanasi ham, bargi ham uch xil tamga ega bo'lgan ajoyib o'simlik. Buni ertalabda yeyishni tavsiya qilgandi. Buni
biz qayerdan oldik? Shu haqida ham ozgina ma'lumot bermoqchiman. Turmush o'rtog'imni o'rtoqlarini uyiga mehmonga chaqirishdi bizni. U yerga bordik. 3ta oila, 3ta turmush o'rtoq va er va xotin, 6 kishi u yerda mehmon bo'ldik va ketayotganimizda bizga Jenshin sovg'a qildi 4 donadan. Men rasm qo'yaman. Ana Paksidagi rasmini rasmga olgandim. Kinolarda ko'rganmiz, juda ham koreys kinolarida mashhur. Hatto Jenshinni yana bir bor aytib o'taman. Eng foydaliligi 6 yillikdan boshlanadi. 6 yilligi foydali hisoblanadi. Va undan ortiq uzoqroq turgan 10 yillik, 15 yillik juda ham uzoq muddatdagi jenshinlar bor. Ulari narxlari juda ham qimmat bo'lar ekan. Hatto 10 milliongacha, 10 million, 10 dollarga chaqqanda ozgina farq bo'ladi xolos. Koreyada pul birligi qimmat yurgani hisobiga va juda ham qimmat hisoblanadi, sog'liq uchun juda ham foydali bo'lgani uchun. Agar sizlarga bergan Aysizlar, sizlarga Jenshin haqidagi bergan ma'lumotim foydali bo'lgan bo'lsa, bundan men juda ham minnatdorman, xursandman. Kanalimni ko'proq odamlar ko'rish uchun like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan niyatdaman. Inshaalloh like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringni bildiringlar. Bu menga juda ham qiziq va nimalar haqida video olsam sizlarga qiziq bo'ladi, bular haqida ham yozishni unutmanglar. Hammalarga rahmat. Allohga omonat bo'linglar. Xayr.